Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar, buvijonlar, mana baxtli bolajonlarga chiroyli beshiklarimiz, mana yangiliklarimiz, baxmallar, duxoba baxmal, kadifellar mana. Mana yangilik. Hamilyon mana. Mana eng zo'ri shunisi bo'lyapti trenddagisi shaharga. Beshiklarni ko'ring mana. Ranglarda farqi bor. Materiali rossiyskiy sosnovый yog'och. Qurt tushmaydi, rangi chiqmaydi. Narxlari kelishilgan narxda. Har xil fasonda bor. Chiroyli zakazlar ham tayyorlab beramiz. Manzilimiz Qo'qon Yangi bozor, 136-do'kon. Barchangizni kutib qolamiz. Ikkinchi, uchinchi marta kelganlarga mana bonusiga beshikcha qo'shib beramiz. Hurmatli buvijonlar, shoshiling.